Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilar. Sizlarni ko'rib turganimizdan g'oyat xursandmiz. Bugungi video roligimiz Drabilga haqida bo'ladi. O'z nomi bilan mashhur bo'ronni qarang. Rostdan ekan bo'ronmikan, hozir ko'ramiz bularni. Sizlar videoni oxirigacha o'tkazib yubormasdan tomosha qilasizlar. Akamiz aytib, shilaka bilan ham solib beramiz, suv ham chiqarib beramiz deyapti-yu. Bunaqasi faqat Doniyor bekamda bo'ladi. Videoni o'tkazib yubormasanglar bo'ldi. Hammanglar endi juma ayyomi bilan hammanglarni tabriklaymiz. Videoni like bosib, ko'pchilik ulashsangiz biz juda ham xursand bo'lamiz. Albatta, bu yerda ipidan ignasigacha albatta Doniyor bekam o'zi tushuntirib beradi. Tushunmagan joylarimizni biz savollar beramiz, qo'lidan kelgancha ko'rsatib beradi. Assalomu alaykum, Doniyor beka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Sayyid juma ayyomlar bilan. Tuzimisiz? Barcha obunachilarimizni juma ayyomlarini tabriklaymiz. Ha, sizlar bizni sehlaringizga. Xalq xizmatida charchamang aka. Ilohim sizlarga baraka bersin Alloh. Hammamiz bizni qiyin ishimizni oson qilyapsiz. To'g'risini aytganda, mana o'zlari ham ko'rib guvoh bo'ladida, hali 1000 bor eshitgandan ko'ra bir bor ko'rgan afzal deydi. Biz bugun Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Qo'rg'ontepa qishlog'idamiz. Biz Doniyor bekamlarning sehidamiz. Bu dargohdan inshaalloh hech kim norizo bo'lib ketmaydi. O'zini shaxsiy YouTube kanali ham bor. Telefon nomerlari 91 040 8877 ga aloqaga ham chiqaverasiz. Telegram WhatsApplaringiz bor. Kelgin. 94lik 91lik 91lik bunisi ham bor ekan. 91lik 113 0200 ga aloqaga chiqaverasiz. Telegram WhatsApplar bor. Lekin Doniyor bek aka, hali bularda narxini hali narxigamiz dastlabkalari nima bo'ladi? Boshidan siz bilan kelishib anaqa bo'lsak. Dastlabki asaka Xorazm bilan Nukusdan tashqari qolgan barcha viloyatlarga drabilkalarimiz hammasini bepul dastlabka qilib beramiz. Xudo xohlasa. Endi Xorazm bilan Nukusga 200 ming so'm qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi bo'ldi. Xudo xohlasa. Qaranglar, bu yerda har tur pechkalaringizdan ham bor. O'zingizlar ko'rib-ko'rib etap-metap boraverasizlar. Nima qilamiz? Qasindan nima qilishni boshlaymiz? O'zingiz boshlang aka. Hozir bu yerda pichoqni tushuntirib ketamiz. Ha-ha. Bu drabilkalarning pichoqlari mahaviyli pichoqlar bo'ladi, 10 kiloli. Ha-ha. Keyingisi buni 6tali mahaviy pichoqimiz bo'ladi. To'liq rux tanlamaydi bu. Bu chiqaraveradi. Chiqaraveradi. Bu kombaynniki? Kombaynni germanskiy tishlardan qo'yganmiz. Tozalarda, originallarida. O'zi originalda garantiyasini beraman. Hozir 6ta tig'ligimizni shilaka blokini chiqarib o'tamiz. Seriozmi? Solasiz? Kuyib qolmaydimi? Yo'q, aka, bo'ldi gap yo'q. Buni setkalarichi? Nechta bor? Setkalari Makka bilan bug'doy ikki xil setkasi bo'ladi. Kepiy holatga, yorma holatga. Aha. Qarab turinglarda, buni chorva yo'nalishiga ham, hali tog'iylar bo'lsa ham, parandalar bo'lsa ham bersa bo'laveradi, to'g'rimi? Bo'laveradi. Xudo xolasa ko'proq ishingizni hal qilasiz. Qayerdan somonga mixchalari bor. Sabab nimaga qo'yamiz bu mixlarni? Mixlarni ichkariga qo'yamiz. Aha. Ha, bo'ldi, hali mana shu holatda chiqaryapti endi, to'g'rimi? Ha, xohlagan razmeringizni chiqaraveradi. Aha, mana. Ko'ryapsizlar, mana shu yerga Doniyor bek aka o'zi qo'yib, spesialni qo'yib ko'rsatyapti. O'rni batta mixchalar o'rni bor, 10ta mix tushadi bunga. 10ta mix qo'ysangiz, yarim santimetrni qilib beradi. Bu cheraz oralasib qo'ysangiz, yirikroq. Nechilik mix qo'yasiz? Yana oralasib qo'ysangiz, yana yirikroq. 150-200. 150lik mix qo'yamiz. Aha. 6 xil razmerda chiqarib beradi. Ana bo'lmasa. Jami uni 2 ta setkamda 8 xil razmerda chiqarib beradi. Ko'rsatmasa. Bu qo'yganmiz sabab ertadan kim sol tortarab o'tin yo tosh bosh tushsa boshqa bunaqa setka qo'ysa egilib ketadigan bo'lsa setkani topishamiz. Ha. Bu muhitda hamma joyda bor narsa, shunga qo'yib qo'yib. To'g'ri. Ham nimasi ko'pgina ham bemalol. Xudo xohlasa. Olib qo'yish oson. Oson, qiynalmaydi, o'zingizdan qiynalmaysiz. Topgani ham qiynalmaydi, qo'ygani ham qiynalmaydi. To'ppa to'g'ri. Nima qilamiz? Boshlaymiz. Boshlaymiz mixchalarni. Mixchalarni qo'yib yuborsin. O'zimiz ko'ramiz. Mixchalar bu burun pichog'i sababi bunda quruq tanlamaydi. Mana hozirda o'zingiz ko'rib guvoh berasiz. Xorazmni mahaviydan qilib beramiz. Xorazmni 6 tali pichog'imizdan. Ha, ularda o'zini anaqasiga qarab. To'g'rimi? Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, o'zingizlar so'rasanglar, Doniyor bek akamdan tushuntirib hamma yog'ini beradi. Xudo xolsa, kelin mana shu yerda bizga o'xshab hozir chiqarib bersak, ular ham chiqarib olaveradi, to'g'rimi? Mana bu mahaviyimiz ham yaxshi, mahaviyli pichoqni quruqqa tavsiya qilamiz. Ha-ha. Cho'lga pichoq ko'plik hisobga ichi o'rab qoladi. Ha. Chunki quruqni zo'r chiqaradi. Zo'r chiqaradi. To'ppa-to'g'ri.
Mana. Buni chiqarsangiz ham qarab turinglar, bu yerda pirslar bor, mana yer yong'og'diki bo'lsa, bedalar bo'lsa qarab turinglar. Buni molga tashlasangiz atxud chiqaradi. O'zingizga ham ziyon bo'ladi-da, kimdir sotib oladi, kimdir deb. Bundan mayda qilib chiqarsangiz atxud ham bo'lmaydi, to'g'rimi? Har taraflama yutasiz. Bo'ldi, boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. Boshladik. Sovarasimi? Sovarasimi? Menga ishonmaysiz lekin, sovarasimi? Bo'ldi gap, mana pichog'i boshladi. Mana qanaqa abrot ishlayotganini ko'rib turibsizlar. Shilaka bo'ldi ketdi, tashing. 6-talik bo'ron pichog'imiz. Buvam qo'yib yuborasiz. Temen ham sovarali bir yo'la shunaqa bo'lib qoladi. Temen ham. Buni qarang. Maydalab drabilga qilib tashladim. Pachaqlab tashladi-yu. O'zi nomiga yarasha ekan-da, bekarga qo'ymagan ekansiz-da, buna bo'ron deb-a? Ha, maladesiz omali. Bo'ldi chiqaryapti. Ko'p quruq shilaka bo'ldi, soldi, suvni qildi. Ha, qanday udomli bo'lsa, qiylanmaysiz ekan, hali bo'yi pastroq akalar yo opalar bo'lsa qaranglar. Jonli ko'rib turibsiz. Narakasi otlar yap, bu kare. Bu kare lan. Bu lakalarda koylar hem iyi uğradı da. Bu kare, yani ya maydara çıkartıyız, yani bir arttan mı koşup uğrasız, oraya orası ki. Misal. Aha. Doniyor beyke bunu bir taraflı zor taraflı ki, hani üyeleri tozup yatmıyorduk yani, bir de o anaka çukur yama kıp durup, doğru mu? Mana uni ashiki olib borib olsa, bir yo'la chuqurga qilib, o'rab slyoz qilib beraveradi, to'g'rimi? Xudo xolasa. Ana, juda ham zo'r narsa haqiqatdan. Mana endi to'xtayapti. Endi pichoqlarni ham ko'rishlar mumkin. Endi uni quruq chiqaramiz endi bunda. Ha-ha. Biz xol holatida chiqardik. Yana davabga qilib qo'shyapsizmi? Ana endi mana bu mixchalarni solyapmiz. Ha-ha. Endi bunda maydaroq. Maydaroq. Ana bu. Qurroqni maydalab ko'rsatib beraman. Mixchani ham qo'yish oson-da. Ha, qiylanmaydi. To'g'ri sotqasi bo'ldi. Teshik o'zi tayyor teshiklari bor, shunga solib qo'yasiz. Bitta olsangiz bo'ldi. Xudosi, tik bitta solganingizda ko'zingizni yumib solib qo'yasiz. Boshlaveramiz. Nimasi chiqarasiz endi? Yer yong'oqlarni chiqarib ko'rsatib beraman. Bo'ldi. Hozir payani qo'lini chiqardi. Endi yer yong'oqni keldi. Aralashma bo'lib ketdi, yer yong'oq ham, somon ham qarang. Endi somon ham chiqarib ko'ramiz bu yer. Mana. Anaqa chiqarayotgan o'zingizlar ko'rib turibsiz. Bu qo'ydan ham atxod chiqmaydi endi, buni qo'yamaydi-da, mol turib qo'yamaydi yuboradi. Juda xohlagan razmeringizni chiqaraverasiz. Aha. Mana xohlagan razmeringizga qo'yib bemalol chiqarasiz. Mayinligini qarang. Maza qiladi, xudo xolisa. Ikkita mixchi solib chiqadi. Agar bunga 9 ta mixchi solsangiz, millimetr, yarim santimetrdan qilib beradi. Kerak bo'lsa bug'doydan ham mayda qilib tashlaydi, deng. Shunday-ku. Xudo xolasa. Endi qarab turib, endi mo qarang-da, Doniyorbek aka birarda g'ildiray bor ekan. Misol, bunda yo'q ekan. Qilib bering desa, qilib beraverasizmi? Zakassa, g'ildiray ham qo'yib beraman. Ha, g'ildiray qilib berasiz. Kimdir ayol kishilar bo'lsa, yo'q bo'lsa, nima bo'lsa, yetalab, to'g'rimi? Iyadan bu yoqqa. Yo'q, mundaqa desangiz, u ham bo'la oladi. Siz ish. Anaqasiga qara. Bunidan nima qilamiz? Endi bularda hozir buni endi bu 6 sali bo'ron pichog'imizni chiqarib ko'rsatib berdik. Endi buni mahavelisida birinchi aka. Ha-ha. Endi bitta xashak chiqarib ko'rsatib bersak, keyin donlar chiqarib ko'rsatib beradi. Don ham chiqaradi. Keyin hozir bunda xashak chiqaradi. Xashak chiqarib ko'ramiz. Bo'ldi. Unaqada biz kutgan kunlar keldi deydi-yu. Qani ketdik. Biramasi ikkita. Ikkita. Bittasida yer yong'oq. Bunisida. Bunisida beda ketdi. Mana bu akamiz yer yong'oq solyapti tepasida. Beda solyapti. Bu akamiz yer yong'oq solyapti. Ko'rib turibsiz. Ishlash jarayonlari. Bu tepasidan ham solinaveramiz. Farqi yo'q ekan, xohlasangiz
yon boshdan olasiz tepasidan. Buni bir tarafdan, buni qarang. Sizga qanday udomli bo'lsa, shunday. Bunda albatta ketib somonlar ham chiqarilyapti. Mana. Buni ham hozir katta kichikligini albatta so'raymiz. Somonlar chiqarishini qarang. Bo'ldi, buni ham bekitdi mana. Sizga qanday udomli bo'lsa, shunday solaverasiz. Har taraflama sizga qulay tarafdan mana. Buni ham Doniyor bek aka, buni ham futtashni miqlarni qo'shaveramiz, to'g'rimi? Shu, hozir bizda ikkita qo'yilganmi miq? Ikkita miqcha bilan shunaqa chiqaryapti. Mana mana shuncha chiqib chiqyapti, somonni o'zingizlar ko'rib turasizlar uzunligini. Yana ikkita qo'shmoqchi bo'lsangiz, har xil turidan qo'ya olasiz. Lekin buni agar anaqsiz, yana 5-10 ta qo'ysangiz, buni qo'y ham yeydida, qarang, mol turi, qo'y. Endi nima qilamiz? Bu donlardan boshlaymiz. Endi joy qotirar ekan, qo'shadi. Bularni narxini ham aytib ketamizmi? Bitta aytib ketaylik endi. Keyin ana aytinglar ham. Hozir bularimiz misol. Aha. Hozir hammasi bitta 4 kilovat 3 megavat motorlarimiz. 4 kilovat 3 megavat. 220 ga 4 kishi ishlaydi. Aha. Endi bularning kichkinasi bor, o'g'ikda xuddi shu bir xil motorchcha kichkinalari. Aha. 2 kilovatligi bor, 2600 ming so'm. Ha, u 2 kilovatligi. 2 kilovatligi bor, 2800 ming so'm. Aha. Shunda dastlabki xizmati vodiy bo'ylab ham ana naqaga qaytgacha emas edi. Qoraqalpog'imdan Xorazmdan tashqari qolgan viloyatlarga bepul dastlabki. Bepul dastlabkasi qilib beradi mashina narxida. Voxaga albatta qilib beradi, xayriga o'tib ham beradi. Xudo xolisa aytganimizdek hech kim norizo bo'lib ketmaydigan xonadonda turibmiz. Ha, o'sha masalan 4 kilovatligi bor, 3 million so'm aka bularni. Hozir mana shu 4 kilovat. 4 kilovatni misolni o'tkazdik 3.5 million so'm. Endi buni yonbosh variantlarimiz bor. Bu ham 4 kilovatli, 3 megavat, bu ham 3.5 million so'm. 3.5 million so'm. Uni xohlasangiz tepasidan olmasangiz yonboshdan solaverasiz. O'z sharoitingizga qarab. Sharoitga qarab. Bo'ldi. Lekin bu Jaguar Drive ikkalarimiz bor. Aha. Ularimiz 3.5 million so'm bu ham. Bu ham 3.5 million so'm. Dastlabkasi ishlaydi. Buni ham bitta yurgizib ko'rsatamiz. Bular ham mana hozir yurgizib. Xudo xolisa videodan uzoqlashmaysizlar. Faqat sizlar like bosib, aloqaga chiqib ko'rsa, xuddi mana shu nomerlarda ko'rsatayotgan nomerlarimizda Telegramlari bor, sekin shot qilib, oshna og'ayni, qarindosh urug'larga tashab bersangiz ham bo'laveradi. Xudo xolsa Elyoruzdan oldim desa, yana bir bonus qilib, arzon qilib berasiz. Bo'laveradimi, Doniyor bek aka? Bizning obunachilarga. Xudo xolasa. Sizga rahmat deb duo qilib qo'ysa bo'ldi. Mana hozir bu Jaguar Drive kelsa, xuddi chiqar ko'rsatib beraman. Bo'ldi aka, boshladik. Bismillahir rahmanir rahim. Otishini qaradi. Kombaynda ham uzoqroq qotarkanda, kombaynda traktor yonida yursa, buni uzoqroqda qo'yaverasiz. Mana. Bo'ladi. Buni qarang, buni to'rt taraflari ham zo'r ekanda, g'ildiragi bilan bor ekan. O'zingizni xohlagan joyingizga qo'yib olib, xohlasangiz sahnaga, xohlasangiz agrotizga olib kirib olib, faqat kabelingiz yetsa bo'ldi, ishlayveradi. Bu ham 220 da. Xudo xohlasa maza qiladi, olgin. Insonlarda og'rishini yengil qiladigan narsa ekanda. Ham vaqtdan yutadi, ham qiylanmaydi, joni qiylanmaydi. Oldin bilsangiz o'zimiz jodida 42 kishi sarson sargardon bo'lasiz. Hozir bir kishini o'zi ancha ishda vaqtdan ham yutadi, xudo xohlasa. Ketdik. Endi drabilkada donlar chiqaramiz. Nima chiqaramiz endi, Doniyor bek aka? Hozir buni sizga mana makkani kepe qilib beraman biz, buni variantida. Bunda ham makkani kepe qilib beraman, mahaviylikmiz. Bunda buni 6 pichoqlimiz, bunda ham makkani o'z yorma qilib ko'rsatib beramiz. Ana bo'lmasa. Faqat sizlarni iltimos kutib, ozgina sabr qilasizlar, shunday ochiqar ekanmiz, ko'rasiz. Boshladik. Bismillahir rahmanir rahim. Mahaviyligi. Bog'da kepe qilib beramiz. Buni 6 pichoqimiz ham makkani yorma qilib beramiz. Yorma qilib beramiz. Mana hozir ikkovga baho beraverasiz. Xudo xohlasa, qani ketdi. Bismillahir rahmanir rahim. Makka boshlandi. Yormasi. Endi bug'doyda kepa qilib tashladik. Endi nima desam bo'ladi? Do'konlarga borib kepa olib kelish hojati yo'q ekanda, bug'doyda olib kelib, o'zingiz silyos ustigami, somonni pirish ustigami kepa beraverasiz. Buni qarang. Xullas, jonob, kepkasini hamma turidan bor. Sizlar bilan jonli ko'rib turibsiz.
ko'chirib yapti. Mana. Bu makkani ko'ringlarda. Doniyor aka. Ana do'konlarga borib kepay olishni ham kerak qolmadi aka. Buni bittani olib, bug'doyni olib va silyos sepib, silyos ustiga sepib, bo'lmasa kimdir piris uyitib beradigan bo'lsa, somon deylar, piris deydi, mana shular ustiga sepib bersangiz ham bo'laveradi. Qarang, tayyor tegirmonga misol hozir bilmayman, 450 so'm yoki 500 so'mda, to'g'rimi? Bug'doyni olib borib yanchib kelsiz. Nima qilasiz? Birovga ash pulni beraman, o'zingiz olib qo'ying. Bir tonnangizni puliga xudo. Endi biz sekin mana makkani ham yorma qilib, zakonni qilib bo'ldi. Muqarang, hali buqalar baqaman deydiganlarga atalani shunaqa bo'ladi. Jo'jalar desangiz, jo'jalar. Lekin molni bilqillatib tashlaydi. Hozir bilasizlar, semizlar ham 50 mingga chiqib ketdi kilosi. Ha, mashinada baqib qo'ysangiz ham bo'laveradi mana. Keyin bo'ldi, endi obzor tugatamizmi? Ha, endi mana bunda mana moyda makkani sotasini tashlasangiz ham kepay qilib chiqarib beraveradi. Sotasi bilan ham. Sotasi bilan kepay qilib terib kesasiz ham bo'ladi. Ana bo'lmasa, uni ham bor deyin yo'li. Bor. Xudo xolasa, endi bunisida yana chiqarib beramiz. Ha, bunisida ham aka makkani o'ng holatda chiqarib ko'rsatib beramiz, u yonbosh variantida. Ha-ha. Undan keyin buni Jaguar tranzitgan bor. Bunda ham o'ng holatda chiqarib ko'rsatamiz. Makkani. Makkani. Ana bo'lmasa, buni ham qarab turinglar. Hozir boshlaymiz. Uni yorma bo'lsa, hozir o'ng holatida chiqarib beramiz. Tayyormi? Tayyor. Qani ketdik unaqa? Boshlaymiz. Bismillahir rahmonir rahim. Mana. O'ng holatida u. Mana uni farqini qaranglar. Mana buni farqini qaranglar. Mana farq qaytdaligi. Mana u ham o'ta mayin qissa yerga. Kak oltin gugurtga o'xshatib qo'yadi ekanda. Oldingiz bilasizlar-u, qattiqroq bo'ladi. Bekka kesiz. Siz bunaqani olishni ham bilmay qolasizgina, ketkingiz kelmaydi. Buni qani. Unda qani, uni olib kesibdi. Mana ularni ham narxini bunichi? Bunisini narxi bu ham 3,5 million. Bu ham 3,5 million. 4 kilo 3000. 4 kilo 3000 abarot, xudo xolasa. Endi misol, motoriga nimadir bo'lsa, almashtirsa yo bo'lsa, atmotga qilib o'rasa bo'ladimi? Bo'ladi aka. Ana bo'lmasa. Motorlarga garantiyasi ham beramiz. 1 oy garantiyasi ham beramiz hammasi motorlarga. Hammasiga. Xohlasa uni olsin, xohlasa buni olsin, garantiya berasiz. Xudo xolasa qo'rqsin, nimadir bo'lib yillar o'tib Xudo xolasa ana bo'lib qolsa bo'lmasinami? Almashtirsa qilsa yana eski holatda ishlaydi, qanday ishlagan bo'lsa, to'g'rimi? Xudo xolasa bizni kanaldan uzoqlashmaysizlar. Biz qo'limizdan kelgancha sizlarga yorita berdik. 50 yuzdan oldim desa, Xudo xolasa bomba qilib, Xudo xolasa pechkalarni ham chiroyli qilib aka. Xudo xolasa vodiy bo'ylab ham, voha bo'ylab ham ikkita joydan tashqari ularga 200 ming qo'shilib qoladi. Shu, boshqa 200 mingni ham bitta o'tirganda ichveramiz, olib borib beradi Xudo xolasa. Kelishilmaydigan ishda o'zi yo'q. Xudo xolasa bu xonadondan hech kim norozi bo'lib ketmaydi. Bo'ronni olganda uyiga, olmagan tushiga kiradigan narsalar ekanda Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, buni qarab turinglar. Hozir bu yerda juda ham qiziq narsa bo'ladi. O'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Mana bunisi ko'miriga, mana bunisi atrabonga. Buni qarang, qancha yonishlar, bitta gazini bosinglar. Buni qarang. 1 metrdan oshsa yonyapti bu atrabonga. Atrabonga yonyapti. Agar kimdir atalib pishirmoqchi bo'ladi, kimdir endi bizniki chorva yo'nalishi bo'lganligi uchun sizlarga tavsiya qilaman, orzoroq atalib pishirib, molni orzoroq baxsh yo'ligada, xudo xolasa ko'mirga. Mana bunisida nech tonna pishiradi mashinada ko'mir sosi. Atalanib. Buni atalanib bemalol pishiradi. 5 kilo ko'mir bilan. Ana bo'lmasa bunaqasi 15 kilo ko'mir. 15 kilo ko'mir bilan 2 tonnani pishiradi. Mana bundachi. Qog'ozga 3 litr yoqadi. Qog'ozga 3 litr. Qog'ozga 3 litr. Ana, seni 3 litr yolaveradi, to'g'rimi? Mana 3 litr 5 mingdan bo'lsa 15 ming bo'ladi. Endi buni sababi videoni bu yerda shovqin bo'lib ketganligi uchun, shovqin bo'lganligi uchun buni ovozini ham pastlatdik, o'chirdik. Sizlarga qiziq bo'lsin, yana ham dedik. Doniyor aka, buni narx-navosini o'chirib oldingda endi aytib berasiz, to'g'rimi? Xudo xolasa narx navosini, dastavga xizmatini qayerdan qayergacha, keyin mana shovqinda kimdir yaxshi eshitdi, kimdir yaxshi eshitalmadi, mana tinchlik bo'ldi. Shuni sababiga qancha ko'mir yaqib turib, qancha ishlatamiz, qanchacha rasxodi bor. Shuni ham aytib bersiz, hali ko'mir yaqqan yaxshimi yo hoka yaqqan yaxshimi, o'zingiz yaxshi bilasiz-ku, chunki siz boshingizdan o'tgan bu narsalar. Endi
endi xokey olsa, cha ekonom ishlar bo'ladi. Ha, arzonroq ham, to'g'rimi? Ha, arzonroq, ko'mirdi, yarim pulida, to'g'rimi? Aha. Masalan, 10 kilo xokeyni 1 tonna ko'mirga ham, 1 tonna taramga ham bemalol ishlatadi, har taraflama yutadi. To'g'rimi? Mollarni ham arzonroq semirtirib, tezda-tezda qimmat pulga sotiradi, xudo xolasa. Buni narxichi bo'libdi. Bu ko'mirdiki narxi. Ko'mirdiki narxi 800 ming so'm. Aha, dastavkasi. Dastavkasi, yani holatda qilib berasiz. Mana shu o'zingizni territoriyangizga bo'lsa, bekka qilib berasiz, iyaqlarga kelishilgan holatda. Xudo xolasa birov norozi qilib jo'natmaysiz. Kelgan qo'l quruq qaytmaydi. Bunisichi. Bunisi natromonga. Aha. Ham shu 1 soatga 3 litr yoqadi. Aha. Pastroq yoqaman desa, 1.5 litrni atalab shu sayam bo'laveradi. Bo'laveradi. Xudo xolasa inshaalloh. Buni narxi 800 ming so'm. Vo, farqi yo'q. Endi kimgadir atrabon yoqadi, to'g'rimi? Kimgadir ko'mir, xokali. Agar sizda tanlash huquqi bor, qaysi birini tanlamoqchi bo'lsa, shunisini tanlab, qaysi biri qulay bo'lsa, sizga shunisini olib ketaverasiz. Xullas, yalo. Ekoni ham olib ketsangiz ham bo'laveradi. Xudo xolasa almashtirib-almashtirib ishlatib qaning, qaysi biri yaxshi ekadi. O'zingiz ham sinovda o'tkazasiz, xudo xolasa. Videodan uzoqlashmaymiz unaqada. Endi qaranglar, biz o'choqdan boshlaymiz. Sababi o'choq hozir yangi uchastkalarga chiqqan bo'ladi, hali joyi aniq bo'lmaydi. Kimdir tandirdi, qayerga quradi, kimdir o'chadi. Shuning uchun bunda ojizlik ko'chma o'choqlarimiz ham bor-da, 1 yil, 2 yil xizmat qilasiz. Keyin o'z sharoitingiz hamma yo'q parayatni bo'lgandan keyin, keyin o'choqlarni qayerga qilishni bemalol ishlab turasiz. Doniyorbek aka, bu o'choqlar necha litrlik qozonni qabul qiladi? Ularimiz hozir 22-30 litrlik qozonlarga tushiradi. Tushiradi, ha. Agar zarur bo'lsa, bo'ron o'z kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring, shunda o'zidan ma'lumotlarini qo'ldan kelgancha berib, litrgacha qozonlarimiz, o'choqlarimiz bor, ekanimiz bor. Buni videoda o'zimizdan tushuntirib beradi. Aka, buni narxlarini ham bitta aytib kelsangiz, sizga ham, bizga ham yaxshi bo'ladi. 150 ming so'm. 150 ming so'm. Bo'ldi, xudo xolasa, bu yerga kelgan inson bitta narsa bilan cheklanib qolmaydi ekanda, inshaalloh. Xudo xolasa, mana hozir kuz payti kelyapti, xudo xolasa to'y sezonlar boshlanyapti, to'g'rimi? Hali savob ish qilaman, kimdir arendaga chiqaradi, to'g'rimi? Qishloq sharoitida baribir arendaga chiqaradi, ham savob ish qilsa ham bo'ladi. Bu necha litr qabul qiladi? Ularimiz 100 litrlik. 100 litrlik. Mashalloh, ko'z tegmasin. Ko'mirga, o'tin ko'mirga bo'laveradi. Ana bo'lmasa. O'h, ana. Zanglamaydi ham, anaqa ham bo'lmaydi. Uzoq xizmat qiladi, qisqa qilib aytganda. Bo'ldi, gap yo'q. Bularni narxichi? Bunisi kattaroq ekan. Ha, 100 litrlik narxi 1.7 million so'm. Ha-ha. 80 litrlikimizki 1.5 million so'm. Ha-ha. 50 litr bor, 1.350 million so'm. Ha-ha. Bularichi? Bular hammomlarga titan. Titan, o, mashina ham rasa hozir paytda moda bo'y. 80 litrlik. Ha-ha. 1.600 million so'm. Bunisi 1.800 million. Doniyorbek aka, bularni dastavkalarichi? Endi hamma ularni etap-metap tushiryapsiz, mana uning dastavkasi bor deysiz. Bularni ham bir aytib ketsangiz. Bularni ham dastavkasi kelishilgan holda dastavka qilib beraman. Ha, kelishilgan, baribir albatta Telegram, WhatsApplar bor, aloqaga chiqsanglar nomeriga, xudo xolasa rasmini ham tashlab, qaysi biri sizga yoqqan bo'lsa, screenshot qilib tashlab bersa ham bo'ladi. Endi mana pechkamiz. Bitta uydi emas, ikkita uydi istaydik, ha? Inshaalloh, xudo xolasa. Ha-ha. Buni simsa oldi chiqqan kattaroq varianti. Ha-ha. İşte duvar ortasına koyup koysa, büyüyen storadır. Storadır. Kavurup fitil olarak. Bu da halas, hala. İki uygun kömür apker, unaka unaka bulmuyor, doğru mu? Bitti, bir pakize mihmanhane bulup, çıraylı duradı. Bu da halas. Bu ne, narhlar açıya? Narhlar açıya, bunun için 2 milyon son. Hı hı. Şimdi şunu, bunu aldı, iki küçükken varyantı bu. Ha, harkıl varyantı da. Hı hı. Bunun narhı, 1 milyon 700 milyon son. Hı hı. Bunga aka, ko'mirga ham nima anaqasi bor? Shuni ham bitta o'zingizdan eshitganmiz yaxshi aka. Yo'q aka, o'tin, ko'mir, gazga hammasiga bo'ladi. Bo'laveradi. Misol 5 kilo, 6 kilo ko'mir qiziqqanmisiz necha soatga yetishlariga? Masalan, seritni o'rtacha. Uyda yo'q ekan, o'zimiz hozir oddiy pechkaga o'xshagan, misol 5 kilo ko'mir bilan bitta uy sekan bo'lsa, 2 uy sekan bo'ladi. Ana bo'lmasa. 5 kilo bilan. Necha soatga yetadi shunda? Shunda shu 5 soat ketadi. 5 soatga. Ha, deb ko'mir sol unaqa bo'lmaydi ekanda bunda. Buni albatta issiqroq sovib kelsa, issiqlasa ham, ochsa issiqlik unaqa uy ham tezroq isiydi, to'g'rimi? Unaqa bo'ladi. Har xil sharoitda. Bunimizchi, aka. Bunimiz bu trendda bo'layotgan ekonom pechkalarimiz. Ha-ha, hozirgi paytda rasa moda bo'lyapti. Qarab turinglar-da. Bularni hozir endi sezoni keladi-da. Sezoni kelgani uchun hali nima desa, bizda o'zimizda eskilarda gapi bor, qishda hamini yozda ye deydi. Shuning uchun hozirdan yoringlar. Yozda ham ostiq kuni qolyapti, xudo xolasa. Keyin narxlar ham sezonda ko'tarilami yo siz biz obunachilarga, Eloruz obunachilarga hozirgidan nima qilib beraverasiz, aka? Ayting. Obunachilarga
Qishda ham shunaqa. Ana bo'lmasa, hali ko'tarilib ketmaydiganda 50 yuzdan oldim desanglar, inshaalloh xudo xolasa mashinaning hozir narxi aytadi. Xuddi shunda qishda ham shunaqa qilib berasiz. Bo'ldi aka. Bu nima bilan yoqilar? Shuni ham aytib keting. Akasiga misol 6 kilo ko'mirni 12 soat yonadi. Oh, mana zaddaxo ekan o'g'li. Qopsiz varianti. Aha. Endi mana bu qopqoqli varianti bor. Aha. Xohlaychilar uchun. Ha, mana shunga qozonni qo'yib, sho'rva tashab qo'yishingiz mumkin. Ana bo'lmasa. Qilishingiz mumkin. Mana bo'lmasa. Hammasi ichida ekan-da. Siz ham bo'laveradi. Ha, ko'rsa. Bularning narxichi? Bunisining narxi qopqoqlikni 1 million 200 ming so'm. Qilib berasiz. 1 million 200 ming qilib beradi. Xudo xolasa mana. Setkalarni ko'rsatamiz. Aha. Setkalarni hammasi mana chugundan qo'yamiz. O'ta baqvat. Uzoq xizmat qiladi. Uzoq xizmat qiladi, erib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. Temir qo'ymaganmiz. 2000 grammlik ko'mirni ham xizmat qilaveradi. Xizmatingizni qilaveradi. Ha, mularni boki boki bilan bo'ladimi? Doniyorbek aka? Bu bokchasi bu alohida naqdi. Aha. Hozir buni 10 litrli boki. Bok ta metod ketaveramiz. Aytib ketaveraylik. 10 litrli bok 650 ming so'm. Aha. Bundan keyin mana 20 litrligi bor. Aha. 750 ming so'm. Aha. Mana bunisi hali issiqda hozir tashqariga chiqarmaydiganda uyda ichida qoladi. Nima qilamiz? Bunisi bor, endi 30 litrli qoldi. Bu 850 ming so'm. Aha. Pechkalarchi. Bokni qo'yasiz-da? Aha. Buni issiqda qo'ysiz, ham choy ham qaynoradi, ham uy ham issiq. Issiqda fonni olib qoladi. Olib qoladi. Pechkani narxini aytib ketingda. Pechkani narxi bunisi 1 million 100 ming so'm. 1 million 100 ming so'm. Naqasi bilan oladigan bo'lsa, mana boki bilan sal yo'lida qilib, bonuslarni qilib berasiz, xudo xolasa. Ha. Agar buni o'zini olaman deydi xolmisa, buni o'zini yozdin sotilaveradi. Bu 80 ming so'm. Ana bo'lmasa. Xudo xolasa kelib, o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rib maza qilasizlarda, xudo xolasa. Ko'rganga pul yo'q albatta, to'g'rimi? Eshigingiz ochiq har doim. Pastiyan. Mana uni ekonom pechkamizda mana ko'mirimni hozir mana suvimiz mana qaynab qoldi. Suvimiz qaynayapti. Bitta bolta sho'rva qilish kerak ekanda, bolta kamagan aka. Men hozir sho'rvaga go'sht tashaymiz, mana sho'rva bo'ladi. Ana bo'lmasa, xudo xolasa, tayyor. Aha. Bularni ham bir qator ko'rsatib ketaveramizmi? Ha, bularimiz bor mana. Aha. O'zimiz mana ikki qop bo'ldi, bunda ham qozonni choyga tushoradi. Ha, menga o'z bular setkalarini ham qo'yib beramiz. Aha. Unaqa narsadan problema bo'lmaydi, xudo xolasa. Bularimizning narxi 500 ming so'm. 500 ming so'm. Bu kurachalar ham bormi? Kulini o'zi olib chiqib ketaveradi. O'zi olib chiqib ketaveradi. Bunga kuracha ishlatish shart emas ekanda. Xudo xolasa. Mana bularni ekonom pechkamiz ham. Qana bo'lmasa. Mug'aring. Kulini olib chiqib ketaveradi. Maza qilib ishlatasiz, xudo xolasa. Endi bunisi bor, bundan ko'ra kichkina. Kichkinaroq, ha. Kimdir kichkinaroqni xohlaydi, kimdir kattaroqni, to'g'rimi? 70 ga varianti, bunisi 430 ming so'm. Ha, ha. Mana ularichi. Donarbek aka, alohida, alohida. Bular 80 ming so'm bir donasi. Ha, ha, bir donasi 80 ming so'm. Bu bir donali, bu ikkitalik. Hola, siz ikkita qo'yasiz, hola, bitta qo'yasiz. Lekin issiq aniq uy ichida qolar ekanda, tashqariga faqat tutunni chiqaraveramiz ekan, xudo xolasa. Ekonom ishlida, xullas yo'lam, hozir ekonomika qilish kerak. Masalan, 3 oymi to'ra pechka qish toni 2 tonna, 3 tonna ketadigan bo'lsa, 1.5 tonna bilan qish chiqaradi. To'g'rimi? Masalan, tonnasi 1000 so'mdan bo'ladigan 3 tonna bo'lsa, 3 million bo'lsa, 1.5 million bilan chiqadi, to'g'rimi? 1.5 millionga boshqa kamdan qilib oladi, xudo xolasa. Bu kichinalari bor, eng kichina 60li varianti. Bunisi 300 350 ming so'm. Aha. 350 ming so'm. Endi hammomga pechka quramiz degan akalarga mana pechka mulni olsa, xohlagan pechkani, ustiga mana bachokchalar qo'yib olsa. Aha. Yana ham hammomga suv so'radi, xohlasa choy qaynatib ichsa ham bo'ladi. Bo'laveradi, xudo xolasa. Pastiyani to'ratib. Hammasi ichida bo'lar ekanda, xullasilar. Bo'l. Ketaverdik endi. Boshqa narsalarni ham ko'rsatamiz. Endi mana elektrskiy aravamiz bor, trendda bo'layotgan. O'zbekistonda. O'ziga o'zi xizmat qiladi. Brendda ishlab chiqaradi. Brend. Aha. Aravachalarimiz. Aha. Bitta kalit bilan yurar ekanda, kalit. Aha. Xolasiz aqa, podyom tog'larga. Xudo xolasa. Tog'larga bemalol 10 km, 20 km, bitta zaryadkasi 40 km yuradi. 40 km. Maladis. Bularni o'zingiz mehnat qilmaysiz ekanda, o'zi mehnat qilar ekanda bu. Ha, bularimiz ham bor, har xil turida. Aravalarimiz ham bor. Aha. Konteynerdan yasalgan. Bular mashinaning baloni, bu o'ziniki. Buni narxi qanday bo'ladi?
Bu elektrikimizin narxi 5 million so'm. Kelishtirib beramiz. Xayriga o'tib berasiz. Aytilgan baholar muhim emas baribir. O'tib berasiz. 5 million so'm bersangiz, dastakasi ichida. Ana bo'lmasa. Oddiy nariga aravani 550 ming so'm, motorol balon 600 ming so'm. Motorol balon 600. Qarang, mana kraskalar hamma kontinent. Xudo xolasa, bularni o'zi kontinentlar hozir baquvat bilasiz-ku. İki qildiraylikdan. İki qildiraylikimiz var. Bu 800 ming so'm beradi. 800 ming so'm. Bular masalan firmalarga silyos tashigani ham oson. Mana ularda endi go'nglarni tashigani ham oson. Bunda ko'proq silyos yuklab tez ishingiz bitirasiz, xullas. Endi hammaning sharoiti har xil. Kimniki? Buni narxi? Buni narxi 800 ming so'm. 800 ming so'm. Mana.